Argon bu bo'g'imlaringiz uchun tabiiy kuch hamda shifoning uyg'unlashuvi. Har bir tarkibiy qism og'riqlarni bartaraf etish, salomatlikni tiklash hamda hayotingizni quvonch bilan to'ldirish uchun maxsus tanlangan. Botqoq sabili tabiiy elastiklik manbai. Harakatlanishni yengillashtiradi, og'riqlarni bartaraf etadi hamda bo'g'imlarning erkin harakatlanishini ta'minlaydi. Zarchava kuchli tabiiy antioksidant, yallig'lanishni tezkor kamaytirib, bo'g'imlardagi shishlarni bartaraf etadi hamda og'riqlardan xalos qiladi. Okopnik suyak va bo'g'im to'qimalarini tez tiklovchi, tanangizga yangilanish hamda shifo baxsh etuvchi kuchli tabiiy modda. Брусникa suyaklarni mustahkamlashda tengsiz yordamchi, qon aylanishini yaxshilaydi hamda tiklanish jarayonini tezlashtiradi. Valeriana mushaklarni tabiiy bo'shashtiruvchi, stress va og'riqlarni yengillashtiradi hamda sizga tinch va sifatli uyqu taqdim etadi. Argon hech qanday kimyoviy moddalar hamda sun'iy qo'shimchalarsiz, 100% tabiiy hamda xavfsiz. Nojo'ya ta'siri minimal darajada kam bo'lgan ishonchli tanlov. Argon bilan erkin harakat sari.